25 may kuni mamlakatimizdagi barcha maktablarda so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari bo'lib o'tadi va 10 minglab yigit-qizlar mustaqil hayotga yo'llanma olishadi. So'nggi qo'ng'iroq tadbirda esa kun tartibiga chiqadigan asosiy masala bu pul yig'di-yig'didir. Shu o'rinda Xalq ta'limi vazirligi so'nggi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqdi. Unga ko'ra, ushbu tadbirlar maktab hovlisi bog'ida yoki soya salqin ochiq maydonlarda o'tkaziladi. Maktab hududiga begona shaxslarning kiritilmasligi esa nazoratga olinadi. Shu'ronda so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari, bosqichli nazorat imtihonlari va yakuniy davlat attestatsiyalarini o'tkazishdi. Ta'lim muassasalarini yangi o'quv yiliga tayyorlash borasida o'quvchi va bitiruvchilar hamda ularning ota-onalaridan turli xil pul yig'imlari qat'iyan taqiqlanganligini eslatib o'tamiz, deyiladi vazirlik xabarida. Bundan tashqari yana bir masala maktab ta'miri uchun ota-onalardan pul yig'ish. Xo'sh, maktab ta'miri uchun pul yig'ish mumkinmi yoki yo'q? Ayni masala qanday nazorat qilinadi? Muxbirimiz Iroda Valijonova shu haqda so'z yuritadi. Sir emas, har o'quv yili yakunida barcha maktab o'quv binosini ta'mirlash ishlari olib boriladi. Sababi kuz-qish mavsumidan chiqqan sinfxonalarning holati birmuncha qiyofasini o'zgartiradi. Ushbu holat o'quvchilarning yangi o'quv yilida bir oz bo'lsa-da ishtiyoqini, kayfiyatini ko'taradi. Ammo pul yig'ish bilan bog'liq masala doim ota-onalarning e'tiroziga sabab bo'ladi. Bu yil ham shunday bo'ldi. Sinfxonalarni remont qilinishi, menimcha, hozirgi kunda menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki davlat tomonidan ajratiladigan pullar bo'ladi. O'shalarni menimcha nazoratga olish kerak deb o'ylayman. Noto'g'ri bu narsa. Balkim bilmadim endi, qattandir mablag' olish kerak sinf. Menga qolsa bolalarda endi yaxshiroq. O'sha sinfning tozaligi, remont qilingan xonasida anaqa xohlaymiz. O'qishini misol uchun. Endi ko'pchilikda fikri yo'q deyshadi, albatta, hisob kitob qilsak. Endi mayli deymiz endi, nima deymiz? Shunaqa ota-onalar biz qolmayaptimi? To'g'ri. Men qo'shilaman. Ota-onalar biz mayli, bizani xo'p, mayli degan gapimiz ko'pgina anaqani strukturani buzadi. Ma'lum bo'lishicha, ana shunday qo'shtirnoq ichidagi yig'di-yig'dilarni oldini olish uchun Xalq ta'lim vazirligi tomonidan kuzatuv kengashlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Xo'sh, ushbu kengashning vazifasi nimadan iborat? Agar ana shunday holat qayd etilsa, maktab ma'muriyatiga qanday chora ko'riladi? Endi har xil holat bo'lishi mumkin. Unda maktab rahbarini agar nojo'ya shunaqa harakatlar qiladigan bo'lsa, o'sha lavozimdan ozod qilish yoki unga agarda u qanaqadir bir boshqa pul yig'imi juda noqonuniy bo'ladigan bo'lsa, agar unga nisbatan huquq tartibot idoralariga murojaat qilib, ular tomonidan tegishli ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin. Qonunchilikda ham umumiy ta'lim olish bepul ekanligi kafolatlanganini inobatga olib, maktablardagi har qanday majburiy yig'imlar noqonuniy hisoblanadi. Bugungi kunda o'sha maktablarni ta'mirlash, ularni jihozlash masalalari, ularni kapital bo'ladimi yoki qurish masalalari hammasi mahalliy hokimliklar zimmasiga yuklatilgan. Lekin bu degani Xalq ta'lim vazirligi bundan yiroq degani emas. Biz ham agar shunaqa nomaqbul holatlar bo'ladigan bo'lsa, tezkorlik bilan bizlarga agar xabar yetadigan bo'lsa, o'sha mahalliy hokimliklar o'zimizni quyi pog'onadagi Xalq ta'limi bo'limlari yoki boshqarmalari bilan birgalikda ularga chora ko'rish rejalarimiz albatta yo'q emas. Shuningdek, vazirlik maktab rahbarlaridan majburiy pul yig'ish holatlarini oldini olishni so'ramoqda. Agar sizning farzandingiz ta'lim olayotgan maktabda noqonuniy pul yig'imlarga guvoh bo'lsangiz, vazirlikning 71 kodi bilan 202-0909 ishonch telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Iroda Valijonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.